to'lqinlarida Ozodlik radiosi. Assalomu alaykum aziz muxlis, bugun 20-yanvar yakshanba, navbatdagi eshitirishimizni boshlayapmiz. Uni Pragadagi studiyadan men Hasanjon taqdim etyapman. Bugungi dasturimizdan o'rin olgan lavhalar mundarijasi. Jazoirda garovga olingan odamlarni ozod qilish amaliyoti tugadi. O'zbekiston va Afg'oniston o'rtasidagi o'zaro munosabatlar rivoji xususidagi lavha ham bugungi dasturimizdan o'rin olgan. Shuningdek, Shvetsiya Oliy sudi TeleSonera mobil shirkati O'zbekistonda pora bergani bilan bog'liq ishning Shvetsiyada tergov qilinishiga ruxsat berdi. Dasturimiz davomida O'zbekistonda ko'cha nomlarining almashtirilishi xususida hozirlangan qurultoy eshitirishini ham takror tinglashingiz mumkin. Hozir esa shu soatgacha olingan yangiliklar bilan tanishishga taklif etamiz. Jazoir sharqida joylashgan Amenas gaz majmuasida chorshanba kuni jangarilar garovga olgan odamlarni ozod qilish bo'yicha armiya amaliyoti tugagandan so'ng rasmiylar qurbon bo'lganlar soni oshishi mumkinligidan xavotir bildirdi. Jazoir hukumati ma'lumotiga ko'ra, o'zaro to'qnashuv chog'ida garovdagi odamlardan 23 kishi halok bo'lgan, 32 jangari o'ldirilgan. Garovga olingan 685 nafar jazoirlik va 107 nafar xorijlik ozod qilingan. Amaliyot paytida harbiylar jangarilarga tegishli bo'lgan avtomatlar, granatomyotlar, raketalar, portlovchi belbog'lar, granatalarni qo'lga tushirgan. Mavzu tafsiloti dasturimiz davomida. Barak Obama yakshanba kuni ikkinchi muddatga AQSh prezidenti sifatida qasamyod qiladi. AQSh konstitutsiyasiga muvofiq mamlakat prezidentining rasmiy qasamyod marosimi 20-yanvar kuni o'tkazilishi shart. Oq uyda bo'ladigan marosimda cheklangan sonda rasmiylar ishtirok etadi. Biroq prezidentning omma oldida qasamyodga keltirilishi dushanba kuni Capitol binosi oldida bo'ladi. Obamaning qasamyod marosimida 800 ming kishi qatnashishi kutilmoqda. Suriya tashqi ishlar vaziri Valid al-Muallim prezident Bashar al-Asad taqdirini muhokama qilish qabul qilib bo'lmas hol ekanini ta'kidladi. Vazirning ushbu bayonoti BMT Arab Ligasining Suriya bo'yicha maxsus vakili Lahtar Brahimi o'tgan hafta o'tish davri hukumatiga prezident al-Asad kirmasligi kerakligi haqida gapirgandan keyin yangradi. Davlat televiziyasi orqali so'zlagan Suriya tashqi ishlar vaziri isyonchilarni qurollarini qo'yishga va muzokara olib borishga chaqirdi. Al-Muallim so'zlashuvda ishtirok etadigan tomonlar keng ijroiya salohiyatlari beriladigan kabinetdan o'rin egallashini qo'shimcha qildi. Biroq hukumatga qarshi qurolli kurash olib borayotgan guruhlar chaqiriqqa darhol javob bermadi. Isyonchilar hukumat taklifini rad qilishi kutilmoqda. Havo to'lqinlarida ozodlik yangiliklar bilan tanishtirishda davom etamiz. O'zbekistonda 2012-yilda yalpi ichki mahsulot hajmi 2011-yilga nisbatan 8.2%ga o'sgan. Bu haqda mahalliy axborot agentliklari O'zbekiston Davlat statistika qo'mitasi ma'lumotiga asoslangan holda xabar tarqatdi. O'zbek rasmiylariga ko'ra, o'tgan yili qishloq xo'jaligi sohasida ishlab chiqarish 7%ga, asosiy kapital sarmoya yotqizish 14%ga, qurilish ishlari 11.5%ga, mahsulot aylanmasi 7.6%ga, yo'lovchi tashish 8.7%ga, chakana savdo 13.9%, pullik xizmatlar hajmi esa 14.3%ga ko'paygan. O'zbekiston Davlat statistika qo'mitasi ma'lumotiga ko'ra, 2012-yilda kichik biznesning yalpi ichki mahsulotdagi ulushi 54.6%ni, xizmat ko'rsatish sohasi ulushi esa 52%ni tashkil etgan. 2013-yilning 4-fevraldan Toshkent Volgograd shaharlari o'rtasida poyezd qatnovi yo'lga qo'yiladi. O'z temir yo'l yo'lovchi ochiq aksiyadorlik jamoasi matbuot xizmatiga ko'ra, poyezdlar haftada bir marta yurishi rejalangan. Toshkent vokzalidan poyezd haftaning dushanba kunlari soat 22:30 da harakatlansa, Volgograddan har payshanba kuni Toshkent sari yo'lga chiqadi. Ayni paytda joriy yil 5-fevraldan Toshkent Moskva yo'nalishi bo'yicha 5/6 raqamli tez yurar poyezdning qo'shimcha 5-reysi
O'zbekiston va Rossiya poytaxtlari o'rtasida harakat qila boshlaydi. Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti YHXT bosh kotibi Lamberto Zanner 21 yanvar kuni O'zbekistonga tashrif buyuradi. Buni O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi matbuot xizmati ma'lum qildi. Toshkentda Zannerning O'zbekiston Oliy Majlisi, Tashqi ishlar vazirligi va boshqa vazirliklar rahbarlari bilan uchrashishi va muzokaralar olib borishi rejalangan. Italiyalik diplomat Lamberto Zanner 2011 yil 1 iyul kuni YHXT tashkilotiga bosh kotib etib saylangan, 57 davlat a'zo bo'lgan YHXTga O'zbekiston 1992 yilning 26-fevralida a'zo bo'lgan. 95 yilda O'zbekiston taklifiga binoan Toshkentda YHXTning byurosi ochilgan. Rossiyaning Kemerovo viloyatidagi Prokopyevsk tumanida 4 konchi shaxtani tutun bosgani oqibatida nobud bo'ldi. Xabarlarga ko'ra, ular is gazdan zaharlanib o'lgani taxmin qilinmoqda. Yana 4 kishining taqdiri noma'lum bo'lib qolmoqda. Avariya ro'y bergan paytda shaxtada 77 konchi bo'lgan, ulardan 69 nafari muvaffaqiyatli evakuatsiya qilingan. Avariya sababini o'rganish uchun viloyat gubernatori Amantuleyev boshchiligida maxsus komissiya tuzilgan. Tbilisi shahar sudi huquq-tartibot organlaridan yashirinib yurgan sobiq adliya vaziri Zurab Adiyashvilini hibsga olish haqida ko'rsatma berdi. Adiyashvili Kartu nomli bankni bankrotga uchratganlikda ayblanmoqda. Interfax axborot agentligi xabariga ko'ra, ayni ishga aloqadorlikda gumonlanib qo'lga olingan 5 nafar sobiq amaldor pul evaziga ozod qilingan. Kartu banki taniqli tadbirkor iqtidordagi bosh vazir Bidzina Ivanishviliga tegishli bo'lgan. Muhtaram tinglovchi, siz shu soatgacha olingan yangiliklar bilan tanishdingiz. E'tiboringizga Ozodlik radiosi orqali e'tiboringizga havola qilinayotgan maqolalar va yangiliklar matnlarini Ozodlikning internet saytida o'qishingiz va unga o'z munosabatingizni yozib qoldirishingiz mumkin. O'zbeklarning savoli ko'p. Bu savollarga javob beradigan ko'p emas. Ozod javobga savol yo'llang. Ozodlik savollaringizga javob topishga harakat qiladi. Ozod javobga savollaringizni Ozod Skype'dan yo'llang yoki erkin mikrofonga ajratilgan 42 06 02 61 27 13 raqamiga sim qo'ying. Savol sizdan, javob bizdan. Qo'ng'iroqlaringizni kutib qolamiz. Muhtaram tinglovchi, Ozodlikdan dasturimiz xalqaro mavzudagi, ya'ni bir necha kundan beri xalqaro hamjamiyat diqqat markazida turgan Jazoirdagi so'nggi voqealarga oid ma'lumotlar bilan davom etadi. Jazoir sharqidagi Amenas gaz majmuasida chorshanba kuni jangarlar garovga olgan odamlarni ozod qilish bo'yicha armiya amaliyoti tugagandan so'ng rasmiylar qurbon bo'lganlar soni oshishi mumkinligidan xavotir bildirdi. Jazoir hukumati ma'lumotiga ko'ra, o'zaro to'qnashuvlar chog'ida garovdagi odamlardan 23 kishi halok bo'lgan, 32 jangari o'ldirilgan. Garovga olingan 685 nafar jazoirlik va 107 nafar xorijlik ozod qilingan. Jazoir harbiylari o'tkazgan maxsus amaliyot natijasida garovga olingan 685 nafar jazoirlik va 107 nafar xorijlik ozod qilingan. Amaliyot paytida harbiylar jangarilarga tegishli bo'lgan avtomatlar, granatomyotlar, raketalar, portlovchi belbog'lar, granatalarni qo'lga tushirgan. Jazoirning davlatga qarashli Sonatrax shirkati armiya sapyorlari jangarilar o'rnatgan minalarni tozalash ishlarini olib borayotganini bildirdi. Jangarilar e'lon qilgan bayonotga ko'ra, Amenas gaz majmuasiga chorshanba kungi hujum Fransiya Malidagi islomchilarga qarshi harbiy amaliyotlar olib borayotganiga o'ch olish maqsadida qilingan. Fransiya prezidenti Fransua Olland Jazoir hukumati odamlarni garovga olgan jangarilarga qarshi keskin choralar ko'rganini qo'llab-quvvatladi. Ayni paytda u garovdagi odamlar o'ldirilganini keskin qoraladi. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Barak Obama esa Jazoirda garovga olingan odamlar o'ldirilishida jangarilarni aybladi. Shanba kuni Vashingtonda so'zlagan Obama, Jazoirdagi hujum
Al-Qoida tahdidi mavjud ekanini yana bir karra esga solganini urg'uladi. Jazoirning Inamenes mintaqasida yashovchi odamlar 4 kun davom etgan voqealardan larzaga tushganlarini aytdi. Bu voqea bizga ta'sir qilishi tabiiy, chunki bu neft qayta ishlanadigan muhim mintaqa. Bu yerdagi odamlar muammo yaratish emas, ishlash kerak. Bu tinch mamlakat. Agar terrorizm saqlanib qolsa, bu yerda hech narsa qolmaydi. Neft va gaz saqlanadigan bu juda muhim mintaqada ko'p odam o'ldi, dedi o'z ismini aytishni xohlamagan In Amenasda yashovchi fuqaro. Ismi oshkor etilmasligini so'ragan boshqa jazoirlik esa xorijliklar terror hujumlaridan qo'rqib, mintaqani tark etishi mumkinligidan tashvish bildirdi. Menimcha, endi Fransiyaning hamma shirkati ketishni xohlaydi va bizga ish bermaydi. Bu muammo yaratadi. Shu paytgacha ishlab keldik va hamma narsa yaxshi edi. Bu voqeadan keyin hammasi tamom. Endi hamma narsa to'xtaydi. Katta ishsizlik bo'hroni bo'ladi, dedi jazoirlik fuqaro. Amenas gaz majmuasida chorshanba kuni uyushtirilgan hujum Al-Qoidaga aloqador jangari guruh ulkan cho'l hududida daydib yurgani va bu o'ta muhim hisoblangan energiya tuzilmalariga tahdid ekaniga e'tibor qaratdi. Shanba kuni Jazoir hukumati jangarilar chegarani kesib qo'shni davlatlardan kelganini bildirdi. Jangarilar ham bir necha 100 kilometr janubda joylashgan Niger davlatidan Jazoir hududiga o'tganini ma'lum qilgan. Ozodlikning erkin mikrofoni sizning xizmatingizda. Bu siz belgilaydigan mavzular uchun ochiq minbar. Erkin mikrofonga bog'laning. Ozodlikdan dasturimiz davom etadi. So'nggi yillar davomida ikki qo'shni mamlakat, O'zbekiston va Afg'oniston o'rtasida do'stona munosabatlar kutilgan darajada mustahkamlanmagan. Rasmiy Kobul keyingi yillar jarayonida O'zbekistondan boshqa Afg'onistonning har bir qo'shnisi bilan siyosiy, iqtisodiy hamda madaniy aloqalarni rivojlantirib borayotgani aytilgan. Nega Afg'oniston bilan O'zbekiston o'rtasida aloqalar hamon sovuqligicha qolmoqda? Bu savolga Kobuldagi muxbirimiz Olim Ko'xgan o'z lavhasida javob izladi. Qo'shni mamlakatlar Afg'oniston va O'zbekistonning elchiliklari Toshkent va Kobulda mavjud bo'lishiga qaramay, so'nggi 10 yil davomida tomonlar aro munosabatlar sezilarli darajada yaxshilanmagan. Afg'onistonning O'zbekistondan bo'lak boshqa qo'shni davlatlar va mintaqa mamlakatlari bilan siyosiy, tijoriy va diplomatik aloqalari rivojlangan sari rivojlanib bormoqda. So'nggi yillar ichida Afg'oniston bilan Tojikiston, Turkmaniston, Eron, Pokiston, Xitoy hamda mintaqa davlatlaridan Hindiston aro faol diplomatik aloqalar hamda iqtisodiy hamkorliklar rivojlangan va bir sathda saqlanib turgan. Bunga mazkur mamlakatlar baland martabali rasmiylarining bir necha marta poytaxt Kobulga safar qilganliklari, shuningdek Afg'onistonning yuqori saviyadagi mulozimlarining bir va bir necha bor tilga olingan yurtlarga rasmiy tashrif bilan borganliklari kichik bir misol bo'la oladi. Ammo Toshkent va Kobul baland martabali rasmiylari keyingi yillarda biror marta ham do'stona munosabatlarni mustahkamlash bahonasida Kobul va Toshkentda bo'lmaganlar. O'zbekiston va Afg'oniston o'rtasidagi sovuq aloqalar sovuqligicha qolishiga qanday omillar sabab bo'lmoqda? Bunday bir vaziyatning vujudga kelishiga qay bir tomon aybdor? Afg'onistonlik o'zbek ta'lilchi Sardor Muhammad Rahmon o'g'li rasmiy Kobulni qo'shni O'zbekiston bilan munosabatlar yaxshilanib borishiga tarafdor emasligini aytadi. Meni fikrimcha ko'proq Afg'oniston va O'zbekiston orasidagi sovuqlik munosabatlarida Afg'oniston davlatining hissasi katta deb o'ylayman. Chunki Afg'onistonda 20% ga yaqin o'zbeklar yashaydi. Albattaki Afg'oniston davlati O'zbekiston davlati bilan aloqa qurganda Afg'onistondagi o'zbeklar siyosiy hayotda faol bo'ladilar va ayni zamonda iqtisodiy nuqtai nazardan o'sha mavqiflari tag'yir yeydi va Afg'onistonda so'z sohibi bo'ladi degan bir qo'rquvdan O'zbekiston bilan irtibot qurmasligi dalillardan birisi bo'lib chiqaradi. Va ayni zamonda albattaki Afg'oniston necha yildan beri terrorizm markazi bo'lib kelgan. O'zbekistonda mana shu qo'rquv borki, mabodo terrorizm O'zbekistonga nufuz qilmasa va O'zbekistondagi osoyish va amniyatni buzib qo'ymasa degan bir qo'rquv tabiatan Afg'oniston bilan O'zbekiston orasidagi munosabatlarni mana shu hozirgacha sovuq osragan.
Biroq boshqa bir Afg'onistonlik kuzatuvchi Elmurod Arg'un O'zbekiston tomonini mavjud vaziyatning vujudga kelishiga aybdor deydi. Unga ko'ra, O'zbekiston nafaqat Afg'oniston, balki boshqa qo'shnilari bilan ham do'stona munosabatlarni mustahkamlash uchun amaliy qadamlar tashlamagan. O'zbekiston faqat Afg'oniston emas, hech bir qo'shnisi bilan yaxshi munosabatda bo'lmagan. Uning sababi, ya'ni O'zbekiston hukumatı boshqa Karimovdi, faqat o'zini hifozati uchun va millatiga ishonmagani uchun qo'rqadi ki, har bir qo'shni bilan munosabati yaqin bo'lsa, bu Karimov hukumatı yiqilsa qo'yadi. Ikkinchi sababi buki, men shu O'zbekiston istiqloliga ega bo'lgandan so'ra mintaqaviy siyosatga daxil bo'lmagan. Faqat meni bilishimcha O'zbekistonda birinchi do'sti Rossiya, ikkinchi do'sti Isroil. Bu borada Afg'oniston hukumati pozitsiyasini o'rganish uchun Afg'oniston tashqi ishlar vazirligi so'zchisi Jonon Musozayga murojaat qildim. U bu haqda mana bularni aytdi. Afg'oniston bo O'zbekiston barmoqlari zahmati Afg'oniston O'zbekiston aloqalari biz uchun juda muhim. O'zbekiston Afg'onistonning yaqin qo'shnilaridan biri. Tarix davomida davlatlar hamda millatlar aro yaqin munosabatlar mavjud bo'lgan. Afg'oniston hukumati kelajakda aloqalarimiz mustahkamlanishi tarafdori. Munosabatlarimizdagi mavjud muayyan mushkullarni ikki tomon manfaatlari asosida so'zlashuvlar orqali hal etilishini xohlaymiz. Demak, o'tgan 10 yil badalida Afg'oniston va O'zbekiston aro siyosiy, iqtisodiy va madaniy hamkorliklar quyi bir sathida saqlanib qolgan. Olim Ko'hkan, Ozodlik radiosi, Kobul. Afg'oniston va O'zbekiston munosabatlariga oid lavha edi. Dasturimiz qisqacha e'londan keyin yana davom etadi. Erkin mikrofon. Ozod Skype, Ozodlik onlayn, Ozodlikning Skype'dagi manzillari. Bog'laning, do'stlashing va so'nggi xabarlar, sensatsion yangiliklar, muhim voqealar rivojining shohidi bo'ling. Yoki ozodlikni xabardor qiling. Erkin mikrofon, Ozod Skype, Ozodlik onlayn. Ozodlikning Skype'dagi manzillari. Havo to'lqinlarida ozodlik dasturimiz davom etadi. O'zbekiston hukumatı mustaqil siyosat yurg'iza boshlagandan beri o'tgan 22 yil davomida mamlakatda amalga oshmay kelayotgan muhim islohotlardan biri mamlakatda erkin valyuta bozori yaratish, konvertatsiya tizimini liberallashtirish bo'lib qolmoqda. Toshkent rahbariyatini bu islohotlarga ko'ndirish uchun o'tgan 22 yil davomida xalqaro valyuta tizimlari, xususan xalqaro valyuta jamg'armasi va Jahon banki mutaxassislarining O'zbekistonga necha marta safar qilib, necha marta Toshkentdan taruzlari qo'ltig'idan tushib ketganining hisobi yo'q. Mustaqillikdan beri O'zbekiston iqtisodi erishgan yutuqlar haqida tinimsiz maqtanadigan, aksar xalq tushunib yetmaydigan makroiqtisodiy ko'rsatkichlar bilan hammaning og'ziga urib kelayotgan Toshkent rasmiylari negadir postsovet hududida deyarli birgina o'zbeklar milliy pulining erkin valyutaga erkin konvertatsiya qilinmayotgani haqida lom-mim demaydilar. Xorij valyutalarining o'zbek so'miga nisbatan qadrini rasman Markaziy bank belgiladi. Faqat davlat va sanoqli tanlangan savdo va ishlab chiqarish kompaniyalari oldi berdisi uchun qo'llaniladigan bu rasmiy kurs Markaziy bank tomonidan sun'iy ushlab turiladi. Oliy siyosiy moliyaviy tabaqalarda homiysi yo'q. Aksar xususiy biznes qolaversa, aholining bu rasmiy kursga qo'li yetmaydi. Xorij valyutalarining o'zbek so'miga nisbatini belgilashning yana bir yo'li birja narxlaridir. O'zbekistondagi valyuta birjalarining qaysi qonuniyat asosida ishlashini aniqlash o'ta qiyin bo'lgandan, bu birja oldi sotisidan aksar katta va kichik biznes xabardor. Demak, boz ustiga birja narxlari valyuta qora bozoridan ham qimmat yuradi. Bunday vaziyatda O'zbekistonda aholi va aksar xususiy biznes uchun ochiq qolayotgan yagona valyuta bozori qora bozordir. O'zbekiston huquq tartibot idoralari qoshida valyuta jinoyatlariga qarshi kurashuvchi o'nlab tuzilma borligi va bu qora bozorda valyuta olganga ham sotganga ham jazo choralarining kuchaytirilishiga qaramay, bu bozor mamlakatning barcha shahar va hatto qishloqlarda 24 soat davomida ishlab turibdi. Ammo mutaxassislarga ko'ra, O'zbekistonda hatto valyuta qora bozori ham erkin emas, uning tepasida ham
o'z xo'jalari bu bozorni o'z manfaatiga ko'ra yo'naltirish qudratiga ega, undagi narxlarni o'ynatib turgan shaxslar va guruhlar bor. 19 yanvar kuni O'zbekiston valyuta qora bozori yoki qo'lda 1 AQSh dollarining o'zbek so'miga nisbati 2760 so'mni tashkil etgan bo'lsa, Markaziy bank rasmiy kursi bo'yicha u 1985 so'mni tashkil etgan. O'zbekiston valyuta birjasidagi so'nggi narxlar haqida aniq ma'lumot topishning iloji bo'lmadi. Xo'sh, O'zbekistonda milliy so'mni xorijiy valyutalarga ayirboshlash sohasida 3 xil narxning saqlanib qolishi nima uchun kerak? O'zbekiston hukumatining milliy pul erkin konvertatsiyasini belgilashni 22 yildan beri erkin bozor qonunlariga qo'yib bermayotganining obyektiv sabablari bormi? O'zbek so'mi qadri ertadan boshlab erkin bozor qonuniyatlari asosida belgilansa, mamlakat iqtisodiga, bozordagi narx-navoga qanday ta'sir ko'rsatadi? Bundan kim qanday ziyon ko'radi? O'zbek so'mining xorijiy valyutalarga nisbatan qurbini belgilovchi asosiy omil va mezonlar nima? O'zbekistonda so'mning bugungi ham rasmiy, ham qora bozor narxini kimlar, qaysi asosda belgilamoqda? Toshkentni valyuta erkin konvertatsiyasini joriy qilishga kim va qanday majburlashi mumkin? Sizningcha O'zbekistonda 3 alohida valyuta bozori yo'qolib, uning o'rnida yagona erkin bozor narxi paydo bo'lishiga yana qancha vaqt ketadi? Muhtaram tinglovchi, Ozodlik onlayn eshitirishining ertaga, ya'ni 21 yanvar kuni bo'ladigan eshittirishida mana shu savollarga sizlar bilan birga javob izlaymiz. Ozodlikning ana shu Ozod onlayn eshittirishida ishtirok eting. Efirda Ozodlik radiosi, assalomu alaykum. O'zbekiston, Tojikiston axborot dasturi. Bugungi ko'rsatuvimiz Amerika ovozi radiosi. To'xtanglar-e, biz ham gapirsak bo'ladimi? Albatta, siz ham gapirsangiz bo'ladi. Ozodlik onlayn. Ozodlik radiosining siz bilan Skype orqali ochiq suhbatlari. Ozodlik onlayn. Bu siz uchun gaplashadigan vaqt. Ozodlik onlayn. Ozodlikdan dasturimiz davom etadi. Shvetsiya Oliy sudi mamlakat hukumatiga qarashli Telesonera mobil shirkati O'zbekistonda pora bergani bilan bog'liq ishning Shvetsiya huquq-tartibot idoralari tomonidan tergov qilinishiga ruxsat berdi. Shvetsiya prokuraturasi Telesonera O'zbekiston telekommunikatsiya bozoriga kirish uchun Gulnora Karimovaga 100 million AQSh dollari miqdorida pora berganiga oid iddaolarni tergov qilayotgan edi, lekin jinoyat mamlakat tashqarisida sodir etilgani va bu ishni Shvetsiya tergov qilish bilan bog'liq yurisdiksiya masalasi noaniq qolayotgan edi. Shvetsiya Oliy sudining chorshanba kungi qarori bu masalani aniqlab berdi. Shu haqdagi ma'lumotlar bilan mikrofon oldida Farruh Yusufiy. Shvetsiya prokuraturasining Telesonera ishini tergov qilish huquqi tasdiqlandi. Stokgolm mintaqaviy sudi o'tgan yil noyabrida Telesonera sodir etgani aytilayotgan pora berish holati mamlakat tashqarisida ro'y bergani vajidan mazkur ish mamlakat huquq-tartibot idoralari yurisdiksiyasiga kirish-kirmasligini aniqlash masalasini Oliy sudga oshirgan edi. Shvetsiya bosh prokuraturasining korrupsiyaga qarshi kurash bo'limi tergovchisi Band Barigerning ozodlikka aytishicha, Oliy sud qarori bilan Telesonera pora berish jinoyatini mamlakat tashqarisida sodir etgan bo'lsa-da, Shvetsiya yurisdiksiyasi doirasida tergov qilinishi qonuniy deb topilgan. The higher court decided that the case was to return to the district court. Oliy sud mazkur ishning mintaqaviy sudda ko'rib chiqilishiga ruxsat berdi. Ya'ni Oliy sud mazkur ish Shvetsiya yurisdiksiyasiga kiradi deya qaror qildi, deydi Oliy sudda Shvetsiya prokuraturasiga vakillik qilgan prokuror Barigir. Uning aytishicha, sud qaroriga ko'ra mamlakat huquq-tartibot idoralari Shvetsiya tashqarisidagi shaxslarni ham mazkur jinoyat ishi doirasida javobgarlikka tortishi mumkin bo'ladi. Continued investigation also including persons outside Sweden. Biz tergovni davom ettirishimiz mumkin, jumladan Shvetsiya tashqarisidagi shaxslarni ham tergov qilishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni nafaqat pora berganlar, balki pora olganlarni ham javobgarlikka tortish vakolati berildi, dedi Band Barger. Shvetsiyada tergov qilinayotgan jinoyat ishida O'zbekistonning 3 fuqarosi Gayana Avakan, Behzod Ahmedov va Alisher Ergashov pora olganlikda gumonlanayotgan shaxslar ekani ma'lum. Gulnora Karimovaga yaqin ekani aytiladigan bu shaxslar Shvetsiyada ham pul yuvish va pora olish jinoyatlarida gumonlanmoqda.
Shved prokurori mamlakat tashqarisidagi pora olgan shaxslar deganda kim nazarda tutilayotganini aniqlashtirishni istamadi, lekin Ozodlik muxbirining pora olganlikda gumon qilinayotgan Gayana Vaykan, Behzod Ahmedov va Alisher Ergashov Shvetsiya prokuraturasi tomonidan jinoiy javobgarlikka tortilishi mumkinmi degan savoliga In theory, yes. But their main concern is of course Teliasonera and Nazariy jihatdan ha, ularni javobgarlikka tortish huquqimiz bor, lekin hozircha bu haqda gapirishning fursati emas. Biz uchun asosiy masala Teliasonera ekanini aytishimiz lozim deb javob berdi. Bandbariger Teliasonera shirkatidan pora olganlikda gumon qilinayotgan O'zbekiston fuqarolarini qidiruvga berish istiqbollari haqida ham gapirishni istamadi. Shvetsiya prokuraturasi shu oy boshida Oliy sudga Teliasonera O'zbekistonda ish boshlashdan avval O'zbekiston prezidenti oilasi, xususan Gulnora Karimova bilan kontakt o'rnatishga urinib yaniga ishora qiluvchi shirkat ijrochi mulozimlari o'rtasidagi email yozishmalarini taqdim qildi. Bu yozishmalarga ko'ra, Teliasonera bilan Gulnora Karimova nomidan o'sha paytda raqib shirkat MTS bosh direktori bo'lgan Behzod Ahmedov muzokara qilgan. Teliasonera ishini yaqindan o'rganayotgan shvetsiyalik jurnalist TT agentligi muxbiri Ola Westerberg, Shvetsiya oliy sudining chorshanba kungi qarori mamlakat huquq-tartibot idoralariga o'zbekistonliklar tomonidan pora olishda vositachi sifatida ishlatilgan Takiland Limited firmasiga qarashli aktivlarni hibsga olish vakolatini ham beradi deydi. Gulnora Karimova nazorat qilishi aytiladigan Takilandning 30 million AQSh dollariga teng mablag'i Shvetsiyada allaqachon hibsga olingan. I mean the prosecutor is now again in the district court going to ask for the possibility to freeze more money. Endi prokuratura Stokgolm mintaqaviy sudiga Takilandning boshqa aktivlarini 2 milliard shved kronasi, taxminan 340 million AQSh dollarigacha pulini muzlatish masalasini oshiradi. Shvedlarning bu pullarga qo'li yetsa albatta. Lekin nazariy jihatdan ular Takilandning qo'shni Shvetsariyadagi bank hisob raqamlaridan olishi mumkin. Bundan tashqari, Takiland nazoratida Ucell mobil kompaniyasining 6% ulushi bor. O'shani ham shved prokuraturasi hibsga olishi mumkin, dedi shved jurnalisti. Shvetsiya prokuraturasi ochiqlagan email yozishmalariga ko'ra, Takiland Ucell shirkatining qolgan 6% ulushini o'tgan yilning aprelida 85 million AQSh dollariga sotishga uringan, lekin o'sha paytda Shvetsiyada Ucell mobil operatori O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmatiga o'z mijozlari haqidagi ma'lumotlarni taqdim qilgani bilan bog'liq janjalning chiqish ortidan bu amalga oshmay qolgan. Birinchi oktyabrdan boshlab Ozodlik radiosining o'zbek tilidagi eshitirishlarini Toshkent vaqti bilan oqshom soat 19 dan 20 gacha qisqa to'lqin 31 metr 9595 kHz 22 metr 13645 kHz 19 metr 15265 kHz'larda oqshom soat 21 dan 22 gacha qisqa to'lqin 31 metr 9540 kHz 25 metr 11975 kHz 41 metr 7550 kHz'larda tinglashingiz mumkin. Bu Ozodlik radiosi Pragadan gapiryapmiz. Havo to'lqinlarida Ozodlik, muhtaram tinglovchi, endi navbat dasturimiz boshida e'lon qilganimiz qurultoy eshittirishiga. Qurultoyning so'nggi soni Toshkentda 237 ta ko'cha nomlari o'zgartirilgani masalasiga bag'ishlangan dasturni odatdagidek Abdulla Iskandar taqdim etadi. Marhamat, tinglang. Havo mavjlarida Ozodlikning qurultoy eshittirishi. Assalomu alaykum. Pragadagi studiyada Abdulla Iskandar dasturini taqdim qilmoqdaman. Bugungi mavzumizni Toshkent ko'chalarini nomini o'zgartirishga bag'ishladik. Toshkentda 237 ta ko'cha va mahalla nomi o'zgartirildi. Toshkent shahar kengashi qaroriga muvofiq nomi o'zgartirilgan ko'chalar ro'yxatida Sobir Rahimov, Anna Ahmatova, Abror Hidoyatov, Abdulla Qahhor, Yetim Bobojonov, Mannon Uyg'ur, Nabig'aniyev kabi katta arboblarning ismlari ham bor. Demak, bugungi dasturimiz Toshkent ko'chalariga bag'ishlandi. Ko'chalar, ko'chalar, oydin ko'chalar. Demak, 70-chi yillarda mashhur bo'lgan ko'chalar qo'shig'i, o'sha Muhabbat Shamayeva ijrosidagi qo'shiq Toshkent ko'chalari haqida. Toshkent ko'chalari o'sha 70-chi yillardan beri 3 yoki 4 marta o'zgargani kuzatiladi. Mana qo'limda ro'yxat bor.
Oxşu Abra Xudoyatov, Hamza Umarov degan ko'chalar nomlari o'zgartirilgan, hatto mana Botir Zokirov nomi ham o'zgartirilibdi. Endi bugungi eshitirishimizda O'zbekistondan Mutabar opa Ahmedova qatnashmoqda. Mutabar opa, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mutabar opa mana o'z zamonida Toshkent shahar hokimiyati atamalar komissiyasida ishlagan. O'shaning uchun ham Mutabar opani chaqirdik. Shu bilan birga mana Norvegiyadan taniqli pedagog olim Abdulla aka Abdurazoqov biz bilan aloqada. Abdulla aka, eshityapsizmi? Eshityapman. Keyin mana Londondan taniqli yosh teatr arboblaridan biri, tashqaridagi xorijdagi birinchi o'zbek teatrining asoschisi Rashidjon Shadat ishtirok qilmoqda. Rashidjon, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, rahmat. Endi mana Toshkentda 237 ta ko'cha va mahalla nomi o'zgartirildi. Biz nima uchun o'zgartirildi deb savol berganimizda o'sha Toshkent shahar mulozimlaridan biri ismini aytmaslik sharti bilan mana bu fikrlarni bildirdi. Ko'chalar nomi 89-90-yilda bir o'zgartirildi. Sababiki bu ko'chalar nomi rus tilida bo'lsa, o'zbekligi o'tish munosabati bilan bir ko'chalar nomi o'zgartirildi. Ana o'shanda ko'p ko'chalar odam nomiga qo'yildi. Buni hozirgi paytda o'sha masala odam nomi qo'yilmasin degan sababdan qo'yilgan nomlar o'zgartirish sababdan ko'chalar nomi o'zgartirilyapti. Demak, bu Toshkent shahar hokimiyati mulozimlaridan birini fikri edi va demak Toshkent shahar hokimiyati kengashi qaroriga muvofiq men ro'yxatni aytib o'tsam, Sobir Rahim ko'chasi Taxtapul darvoza, Anna Ahmatova ko'chasi So'g'diyona, Abror Xidoyatov ko'chasi esa Umid, Mannon Uyg'ur ko'chasi esa Gulobod, Yetim Bobojonov ko'chasi Dilnavo, Nabg'aniyev ko'chasi Shul'a, Hamza Umarov ko'chasi Toshbuloq ko'chasi deb o'zgartirilgan. Endi mana hozir Toshkent bilan bog'lansak, Mutabar opa, bizni eshityapsizmi? Eshityapman, juda yomon eshityapti. Yaxshi eshitsam bo'ladi, mikrofonni yoqib qo'ydim. Endi sizni fikringiz qanaqa bu borada? Mana sovet davrida, masalan, shu paytida mana shu oshkoralik qayta qurish davridan boshlay, o'sha paytda men shahar ijroiya komitetini atamalar bo'limida nima edim, komissiya a'zosi edim. Deb shu yerda shu ko'chalarga nom qo'yish, ko'chalarni nima qilish, tuzatish masalasida shu komissiyada a'zo qilib qo'yishgan edi. Bunga sabab eski shaharda hozir aytaman, agar adashmasam, Chig'atoy ko'chasini olib tashlash masalasimi shunaqasi qo'yilgan, ya'ni Farobiy bo'lgan. Yana bir narsa masalasida kelganda men aytdimki, eski nomlardan qolayotgan shular edi. Bularni ham olib tashlab endi nima qo'yasizlar deydi ham narsalarni men Toshkent shomda chiqqan ichi men unga bitta xat yozib yuborgan edim. O'sha xat bo'yicha menga kelishdi, shu komissiyaga a'zo bo'ling deb. Ha, xo'p, mayli. A'zo bo'ldim. Shu yerda bir masala ko'tarildiki, masalan, Lenin nomidagi ko'chalar, maktablar, maydonlar, butun Toshkent shahari bo'yicha 40 taga yaqin nomlar, maktab, bog'chalar, ko'chalar, maydonlarni nomlarini olib hisoblasa, 40 taga yaqin Vladimir Ilyich Lenin nomida, Ilyich, Vladimir Ulyanov, Vladimir Lenin, mana shunaqa nomlarimdan chaqalkam 40 taga yaqin, adashmasam 38 ta 39 ta nom bor ekan. Shundan keyin men aytdimki, nima kerak bor shuncha nom qolsin, qolmasin emas, chunki u proletar dohiysi, endi o'sha paytda baribir xohlasa o'z xohlamasa o'zi tarixiy shaxs. Ana shuning uchun men aytdimki, bitta nom qolsin, mayli bitta ko'chaga qolsin, bitta maktabga yo bo'lmasa maydonga berilsin. Shu bilan qolgan hammasi o'chirib tashlandi. Xuddi shunaqa nomlar juda ko'p edi. Yana bitta narsa, o'sha endi bu eski shaharda emas, o'sha shahar o'rtasida nima Primorskiy, Matroskiy degan ko'chalar bor edi. Men aytdimki, bu dengiz atrofida, Toshkent shahri atrofida dengiz bo'lmasa, matroslar bo'lmagan bo'lsa, qanaqa shey bunaqa nomlar qo'yilgan. Ana shunaqa nomlar olib tashalgan edi. Endi hozirgi zamonga kelgan paytda, endi o'sha paytda bar xohlasa o'z xohlamasa o'z O'zbekdan chiqqan bitta general nima, Sobir Rahimov. Bu tarixiy shaxs. O'zbek xalqining bitta generali olib tashlandi. Men bunga qarshiman.
endi Anna Ahmatova kim deganda men bilmayman, masalan, men shoira duru bitta, lekin bu o'zbekka hech qanaqa O'zbekistonga aloqasi yo'q. Balki evakuatsiya paytida kelib turib qolgandir, hali ko'p nimalar bo'yicha. Shuning uchun bularga men qarshiman. Albatta, nima Ahmatovani olib tashlagani to'g'ri. Masalan, yozuvchilarni ham ko'pini hech kim tanimaydi. Masalan, Abdulla Qahhorni olib tashlashdi. Abdulla Qahhorni. Ana endi Abdulla Qahhorov aptishashni juda yaxshi emas. Endi masalan Sanad Urg'un, men shu bugun institutga chaqirishdi. Institutga borsam, Shotrustaveli ko'chasini yarmi, ya'ni nimadan boshlab eski nima Bogdan Khmelnitskiy hozirgi Bobur ko'chasini kesishi bilan kesishi joyida Shotrustaveli o'shadan boshlab tekstil kombinat tomonga Usmon Nosir deb qo'yilgan edi. Shu bugun borsam Usmon Nosirni yana Shotrustaveliga almashtirishibdi. Bir qismi pastda, past qismi ya'ni shahardan kelaverishda bir qismi Shotrustaveli bo'lib qolgan edi-da, bir qismi yuqoriga endi nimaga shahardan tashqariga chiqib ketaverish qismida Usmon Nosir qilib qo'yishgan edi. Shu bugun borsam yana Shotrustaveli bo'lib qoldi. Mutabar Ahmedova fikrlari edi. Fan nomzodi, o'sha bir vaqtlar Toshkent shahar atamalar komissiyasida ishlagan toshkentlik ayolni fikrlari edi. Endi mana eshitirishimizda Abdulla aka Abdurazoqov ishtirok etyapti. Abdulla aka, siz ham toshkentliksiz, ha? Albatta, shunday. Endi sizning fikringiz qanaqa? Mana o'sha sovet davridagi o'sha kommunist nomlarni almashtirilishini mo'tabar opa ma'qulladi. Endi siz ham ma'qullasangiz kerak buni. Endi buni bir yomon tarafi ham yo'q, lekin bugungi kunda tarixiy nomlarga qaytilishiga sizning munosabatingiz qanaqa? O'zi, masalan, Taxtapul darvoza degan ko'cha yoki mana Toshbuloq degan ko'chalar bo'libdi-da. Qanday zarurat bo'ldiki, bu atamalarni yana qayta-qayta o'zgartirishga? Bunga o'xshagan ko'plab voqealarni shohidi bo'lganmanki, mani tasavvurimda o'ylashimcha shundayki, odamlarni nomlarini qo'yavergandan keyin mafkura o'zgarishi bilan u odam kim edi o'zi degan uni mavqei o'zgara boshladi. Uni ahamiyati yo'qola boshladi. Oldin kommunistlarni qo'yish boshlandi, keyin boshqa nimalarni qo'yish, qaysi davrda qaysi mafkura hukmdor bo'lsa, o'shani namoyandalarni nomini qo'yib, keyin u mafkura qulagandan keyin, o'zgargandan keyin yana almashtirish ana shular joniga tegdi shekilliki, shuning uchun haligi odamlarni nomini qo'ymasdan faqat haligi tarixiy atamalar qo'yilsa degan gapga shu jihatdan yondashilsa, bu gapda jon bor kerak. Ha, Abdulla Abdurazoqov fikrlari, demak, pedagog olim Norvegiyada hozir istiqomat qilyapti. Endi Londonga bog'lanamiz. Londonda mana yosh ijodkor, yosh avlod vakili Rashidjon Shadat biz bilan aloqada. London o'zi muhofazakor shahar, ya'ni uzoq vaqt o'zgarmay turadigan konservativni bir timsoli bo'lsa shahar. Shu ma'noda Rashidjonning fikrlari ham qiziq bo'lishi mumkin. Rashidjon, mana qarangda, Abror Hidoyatov, Mannon Uyg'ur, Yetim Bobojonov, Hamza Umarov, Nabig'aniyev ko'chalarini nomi o'zgartirilibdi-da, katta artistlarning nomlarini. Sizning munosabatingiz qanaqa? Rahmat kattakon qo'ng'irog'i uchun va mana shu masalada, mana shu borada bir qurultoy uyushtirayotganingiz uchun ham hazirlar aka. Mani fikrim albatta endi bu siz aytib o'tgan hozir usullar bu o'zbek teatri, o'zbek san'ati, qolaversa o'zbek kinosini birinchi asoschilari institutdan aynan shular yozgan kitob orqali, shular yozgan bir qo'lyozmalar orqali hozirgi qolaversa bizdan oldingi aktyorlarimiz ham, kinorejissyorlarimiz ham shularni qo'lyozmalari orqali, shularni bir tajriba orttirib yozgan kitoblari orqali institut bitirganmiz. Ya'ni hozir qanaqa o'zbek teatri, o'zbek kinosi qanaqa darajaga yetgan bo'lsa, aynan shu insonlar siz aytib o'tgan Mannon Uyg'ur, Nabig'aniyev, Hamza Umarov shular orqali bir nom chiqadi o'zbek teatri, o'zbek kinosi va bu haqiqatan ham o'zbek san'atini katta gigantlari. Albatta bu achinarli, ularni nomi olib tashlanishi. O'ylaymanki, albatta bu men bu tarafdor emasman. Masalan, aytaylik, mana men tug'ilib o'sgan ko'chaning nomi Irkutskiy edi, hozir Avayxon bo'lgan. Bunaqa kichkina nomlar yoki aytaylik, agar almashtirilsa qarshi emasman, lekin har holda o'zbek nomlari. Yo'q, mana Hamza Umarov ko'chasi Toshbuloq deb
almashtirildi-da Toshbuloq ko'chasi deb. Men o'zi vokzal yonidagi ko'cha edi, men o'zim mashinada o'tsam xursand bo'lib o'tardim, faxrlanib. Chunki arziydi shu odam. Mana o'zbek dublyaji, o'zbek san'atida katta o'rni bor deb shu odamni eslab o'tib ketardim. Menda bir ko'cha nomini ko'rsam, ya'ni Toshbuloq degan biror narsa bermaydi-da. Shu ma'noda bu yosh avlodning xotirasiga bir urilgan zarba emasmi, Rashidjon? Balki shunaqadir ham, balki shu siz aytgandir ham. To'g'ridir-u, lekin bilmadim, har holda o'sha eski nomlar o'xshab qolishini, eski nomlar emas, o'sha qaysidir ma'noni beruvchi yoki bo'lmasa siz aytib o'tgandek o'sha ko'chani o'tgan bosib o'tganingizda yoki mashinada o'tganingizda haqiqatdan shu Hamza Umarov qilgan ishi xalqimizga qo'shgan bir mehnati yoki bo'lmasa O'zbekistonni bir aytaylik nomini taratgan taratishda o'zini qo'shgan hissasini bir eslab o'tsak bizga ham shu qanaqadir nima bo'ladi, g'urur beradi yoki bir qanaqadir turtki beradi, nafaqat bizga, har bitta odamga o'sha ko'chada katta bo'lgan u ham qanaqadir bir oziq qoladi shu narsadan. Qaysidir ma'noda Rashidjon fikrlari edi. Londondagi ilk teatrni, ilk o'zbek teatrini asoschilaridan biri Rashidjon, o'sha drama aktyori. Endi biz Toshkent bilan bog'lansak, taniqli fotograf, tasvirchi, kinodokumentalist Umida Ahmedova bilan bog'lansak. Umidaxon, sizdan eshitsak, sizning fikrlaringiz qanaqa mana nom o'zgartirishlari masalasida? Mening fikrimcha, bu yerda yaqin 30 yil tariximizni o'chirib, hozir o'tgan yoshlar hech narsani bilmasin degan maqsadda qilinayotgan bir haligi bilmayman, bu kalta fahm odamlar desang nima ma'noda qilishadi, bir so'zni bir gapirishga ham kuching yo'qda bunaqa narsada. Qanaqasiga Anna Ahmatova o'zbek, man Anna Ahmatovani butun dunyodagi mashhur shoira ayol bu Toshkent haqida shunaqa so'zlar gapirgandan faxrlanish kerak-u. Qanaqa chiroyli so'zlar aytgan. Aytmadi, poyedim umirать Samarkand, жить умереть в Самарканде degan so'zlari bor-u. Или bo'lmasa Toshkent cvetot, Toshkent gullaydi deb. Man masalan o'zim bir ko'rgazma qilsam Toshkent haqida vatani so'zlari bilan bir sitata qilib aytmoqchi bo'lish niyatlarim bo'lardi. Faxrlanish o'rniga nimaga ko'chalar almashtirdi? Hamza Umarov o'zbek kino tarixini iz qoldirgan bir qanday insonlar bular. Bu qanaqa mazmunli bo'ldi axir. O'zbekiston kino tarixini asoschi birinchi o'zbek rejissyorlaridan o'zbek kinosini dunyoga tanitilgan O'zbekiston dunyosiga tanitilgan insonni tanishni kimdan chiqqan kinini buyrug'i bu. Bu sharma degasiligi. Endi ziyoli odamlar Nabg'aniyevni bilmasa juda uyatda. Tohir va Zuhra Alisher Navoiy degan kinolarni ko'rishgan vaqt. Juda bo'lmasa Tohir va Zuhrani ko'rishgani ajoyib go'zal film. Shuni bilmaydi o'zbek odamlar. Ziyolilar bir ziyoli odam tohir bilmasa unda bir O'zbekistonda ziyoli odam yo'q ekan deyishimiz kerak ekan-da unda. So'g'i diyona nimaligini o'zi bilishadi. Anna Ahmatova urusimiz. Abror Hidoyatim bir navarasi, navarasini navarasiga bo'lgan navarasini orqasidan o'chirishdimi? U dunyoning 28-yil ketgan o'zbek teatr tarixida iz qoldirgan insonni uning nima aloqasi bor? Buni ma'qulmi bo'lyapti o'zi? Kimdan chiqyapti bu buyruqlar? Kim pulga o'zgartiryapti bular? Boshqa qilish kishi yo'q bular, nima maqsadi nima? Kengush ketgan avlodlar umuman hech tarixi xatirlanmasin degan maqsad. Sharmadagasligi bu narsalar. Endi Umidaxon, yana bir savol bordi. Har holda nima yomon tarafi bor? Endi tarixiy ismlarga qaytirilsa, ya'ni siz o'sha kino hujjatchisiz, shu ma'noda suratga olar ekansiz, o'sha tarixiy nomlar bo'lgani yaxshi emasmi? Nima deb o'ylaysiz? O'zini asl nomlar bo'lgani yaxshi emasmi, Umidaxon? Bu ko'chalar nomini almashtirish bu kimning cho'nchagidan ketadi? Xalq puli yo'q bu. U toponim degan narsalar qancha pulga kim o'rganib turadi shuni? Shuni har bir ko'chani almashtirib tashlagandan ko'ra undan ko'ra shu qaytarish ketqazmaydi. Kinolar tug'ilmasi ketqazmaydi. Qatdan chiqqan bu narsa har bir ko'chani nomini o'zgartirish. Umida Ahmedova fikrlari, demak Umida Ahmedova yana bitta masalani o'rtaga qo'ydi. Toshkentda o'sha ko'chalarning nomlarini o'zgartirishdan boshqa mingta ish bor, ya'ni ko'chalarni ahvolini yaxshilash kerak. Gaz, svet deganday, obodonlashtirish deganday, ya'ni va necha pul turadi mana shu narsa. Umida Ahmedova qo'ygan savolni, demak Mutabar Ahmedovadan so'rasak, Mutabar opa,
ko'chalar nomlari necha pulga tushadi mana shahar hokimiyatiga va shunchalik zarurmi bugungi kunda? Ana ko'rdingizmi, bu yerda faqatgina odamlar o'zlarini kamyonlardan chiqayotgani yo'q bu pul. Ya'ni xalqi bo'ynida soliq hisobidan ketadi bu. Bu xalq shuncha qiynalgan paytda siz go'yoki hamma yaxshi yashayotgan o'xshaydi, lekin har bitta xonadan kirsangiz o'zini muammosi juda kuchli. Ana shuning uchun bu narsalarni hozirgi davrda hech keragi yo'q edi. Buni faqatgina hukumat o'zini tarixga kiritirib qoldirish uchun qilyapti bu narsani. Boshqa narsa, boshqa fikr yo'q. Shu davrdagi o'zini tarixan o'zini qanchalik kuchli, tarixan qancha katta ish qilgani masalasini tarixga qoldirish uchun qilinayotgan narsa. Abdullakani, keyin Umidxonni ko'rgan nima maqsadda buni o'zgartirilyapti degan savollarini men javob beraman. Marhamat. Hozir har xil bular bo'lmasa otlarni bular tarixiy otlar degan bilan bular qanaqa deb kichkina hech kim eshitmagan otlarni qo'yishyapti hozir. Nega bunaqa otlarni qo'yishyapti deganda kelajakda mana shu mutahamlarni o'zini hozirgi hokimiyatni tepasi bitirgan mutahamlarni nomlarini abadiylashtirish uchun degan ot tashlash oson. Agar G'amir Nabiyev yo bo'lmasam Hamzo Umarov Abdurashidov kabi nomlarni ot tashlash unda qiyinroq bo'lardi. Ana shuning uchun bular hozir buni otsa hali kichik eshitmagan qulog'i eshitmagan bitta kichkina joylarni tosh buloq degan qanaqa bitta kichkina bular bo'lgani o'shani oldi tashlatgandir. Ana shuning uchun shularni otsasa ancharoq bo'ladi. Mutabar opa, mana Umidaxon aytgan savolga javob bersakda necha pulga tushyapti bu? Qanchaga tushyapti shahar xazinasiga? Soliqni bir qismi o'zlarining hamyonlaridan olmaydi bular. Birinchi o'sha qaytaraman yana gapimni, o'zlarining kelajakda nomlarini abadiylashtirish uchun qilinayotgan bir sarf xarajat. Mendan xafa bo'lmanglar. Yo'q, xafa bo'lmaymiz sizdan. Demak, Mutabar opa, rahmat sizni fikrlaringizga. Demak, eshittirishimizni davom ettiramiz. Eslatib qo'yaman, Pragadagi studiyadan men Abdulla eshittirishni olib boryapman. Qurultoy eshittirishi mavzumiz: Toshkentda 237 ko'cha va mahalla nomi o'zgartirildi. Bularning orasida Sobir Rahimov, Anna Ahmatova, Abror Hidoyatov, Abdulla Qahhor, Yetim Bobojonov, Mannon Uyg'ur, Nabig'aniyev kabi shaxslarni nomlari bor. Abdulla Abdurazoqov domlaga yana savol bersam, niyat xolis emas deyapti-da Mutabar Ahmedova Toshkentdan. Siz nima deb o'ylaysiz shu mana shu gapga? Juda qo'shilaman Mutabarxon opamni bu gaplariga, juda qo'shilaman. Nimadir sabab bo'lish kerak. Bo'lmasa kimga zarur hozirgi vaziyatda xalqning bir iqtisodiyotini o'ylamasdan hozir iqtisod masalalarini ko'taryapsiz, lekin ma'naviy zarari undan 100 marta ortiqroq bo'ladi. Sababiki, manzil o'zgardi. Yo'q, lekinchi mana men eslayman-da, mana Abdulla aka, siz o'zingiz emasmidingiz mana shu 20 yillar oldin ko'chalarimiz nomi o'zgartirilsin deb mana shu chiqqan edingiz-ku siz ko'pchilik ziyorlar bilan bir qatorda. Shunday bo'lgan o'sha vaqtda endi butun nimalar hammasi kommunistlarning nomi bosib ketgan edi, ruslarning nomi bosib ketgan edi. Pedagog institutini oldida qilichni taqib Fruza haykali turardi. Bosqinchi, bosmachi, bostirib kelgan, 40 ming barot qilgan. Ha, ularga albatta biz qarshi kurashganmiz va bu tabiiy edi. Yo'q, lekin mana o'rmonga o't ketsa, xo'li quruq baravar yonadi. Mana Samad Gurgun to'g'ri kommunist shoir bo'lgan, lekin mana Sobir Rahimov ham kommunizmni himoya qilgan, Abror Hidoyatov, Abdulla Qahhor, Yetim Bobojon bular ham kommunist bo'lgan, lekin bular san'atkor bo'lgan-ku. Masalan, men aytayapmanki, o'sha ya'ni sizlar boshlab bermadingizmi shu narsani? Lekin bu yerda butunlay boshqa narsa. Masalan, men nimani xohlayman? Tarix deganda hozir tarixiy nomlarga men 100% tarafdorman tarixiy nomlarga. Lekin tarix deganda faqat haliga Toshbuloq anu man bu emas. Tarix masalan Tumariz Shiroqdan boshlab Jaloliddin Manguberdiyimizni Amir Temur mashinasi boshlab bir chekadan kesak shu qadar abadiylashtirishga arzigulik nomlar bor. Keyin bugungi kunda sport sharafini butun dunyoga olib chiqqan O'zbekiston farzandlari bor, san'atimizning yulduzlari bor, teatrni boshlab bergan, filmlarni boshlab bergan. O'zbekistonda mayli nomi rus bo'lsa ham, men ko'p eshitgandim 1928-yilda televideniya O'zbekistonda kashf etilgan birinchi televizorda. Butun dunyoga hozir televideniya tasavvur qilib bo'lmaydi. Ana shu odamning nomini ochig'i ko'p odam bilmaydi, topib. Mayli qaysi millatda bo'lsa ham, shuni qo'yilishini tarafdoriman. Va Toshkentda shu odam kim deganda, ana shu Toshkentda televideniya ixtiro bo'lgan 1928-yilda deb bu faxr beradi. Endi mana Abdulla aka, siz bilsangiz kerak, Mikhail An degan futbolchi bo'lgan ekan. Bor, bilaman. Paxtakorning o'yinchisi. O'shaning nomini ham o'zgartirishibdi. Ko'cha qo'yilgan ekan u kishining nomiga, Mikhail Anning nomiga. Aha.
بله خلاک بگن فوتبول چلن بلار مناظرالی حتی که من باید عیت بود تیس حضن خوزایب لرن نامنده بلیم او خم مناظرالی سببی که او ازبکنه بر عدشکن فرزنده صفتت نامنه عبدالاشترش ممکن دار چونکه او Uzbekistan ayak kolunu, bütün öşe Türkistan ayak kolunu Ruslarga bağlı bir işte hizmet kıldı o insana. Adaştı fakat. Ki adaştığını bilip koyandı kim? Stalin çakırıp bunlarını yok kıldı. Öldürdü. Abdullah'a şuna kadar memleketle var ki, umumen bunlar nasıl özgârışı kıyım bu yani konservatif ruhtaki şaharlar var. Şuradan bir tanesi London. Bana London'dan Rashid John biz bilen. Rashid John? Bana konservatizm degen nasıl var? Özgâr mıydı? Mesela Shakespeare'in devredeki koyulgen ko'chalar nomlari, ko'chalar shakli shamoili bor. Ya'ni mana Toshkentdagi o'zgartirishlardan bittasi Tabassum ko'chasini Sokin deb o'zgartirishibdi. Ya'ni bundan nima maqsad, men shuni tushunmadim. Sizning munosabatingiz? Gapingiz to'g'ri, Londonda bir narsa o'zgarishi juda ham qiyin, hattoki har bitta eski narsaga buni juda ham inglizlar juda ham qarashadi. Ya'ni nima deydi, ko'z qorachiq deyatiradi, hatto binomi u ko'chami, ko'chaning nomimi yoki bir eski buyummi judayam qadrlanadi bu bunaqa narsalar. Hattoki mana Buyuk Britaniya bo'yicha ko'p ko'chalarning nomi yoki ba'zi bir tashkilotlarning nomi yoki bo'lmasa aytaylik maydonlarning nomi jahonga mashhur bo'lgan yozuvchilar nomi bilan atalgan yoki bo'lmasa siyosatchilar nomi bilan atalgan shular hali ham saqlanib qolgan. Bularni menimcha bularni o'zgartirishmaydi va inglizlarni o'zini keyingi yosh kelayotgan avlodlarga tanishtirish niyatida ham manimcha shu nomlarni o'zgartirishmasa kerak. Endi balkim o'sha Shakespeare darajasida bo'lmasa ham har holda mana Komil Yormatov degan ko'chani Navoza deb o'zgartirishibdi kinorejissyor Komil Yormatov. Keyin kinorejissyor Latif Fayziyev nomidagi ko'chani Bo'z bozor deb o'zgartirishibdi. Bunga munosabatingiz qanday? Ya'ni Komil Yormatov, Latif Fayziyevlarni roliga to'xtalsangiz agar. Albatta salbiy, chunki qaysidir ma'noda ular meni hamkasbim bo'lgan, hattoki ularning darajasiga yetish har bir insonga nasib qilavermaydi, har bir aktyor orzusi bo'lsa kerak. Albatta bu salbiy, lekin boshqa bir tomondan agar shularni nomi olib tashlanib o'rniga bir undan ham ko'p bir ma'no beradigan, undan ham ko'p bir madaniy ma'naviy boylik beradigan bir nom qo'yilganda bu boshqa edi. Lekin mana Bo'z bozor deb qo'yishibdi, mana bu Latif Fayziyevni nomini o'rniga Komil Yormatov Navoza deb qo'yishibdi mana. Endi eski nomlar bo'lsa kerak. Bo'z bozormi bu yoki boya aytib o'tganlardek Toshbuloqmi, bilmadim bu qaysi ma'noda qo'yishgan bu ko'chaga nomini. Futbolga qiziqasizmi Rashidjon? Futbolga. Futbolga qiziqishim unchalik o'tmas, lekin albatta paxtakorsiz o'zbek futbol tarixini menimcha tasavvur qilib bo'lmasa kerak. Mana Mikhail An ko'chasi Iftixor ko'chasi deb o'zgartirilibdi-da. Ya'ni Iftixor degani ham bu qadim zamonda bo'lmagan bo'lsa kerak. Endi o'shani endi agar paxtakorchilar iftixorimiz bo'lsa, o'sha Mikhail An turgani ma'qul emasmi? Nima deb o'ylaysiz? Endi har holda Albatta endi shu paxtakor o'yinchilari, hattoki bo'lmasa yoki paxtakor futbol komandasini o'zining nomi saqlanib qolishi menimcha bu shart, chunki hozirgi futbolimiz bilmadim, ko'krakka urib ko'kragimizga urib maqtanadigan darajada bo'lmasa kerak. Chunki esimda bor, futbolgacha unaqa qattiq qiziqmagan bo'lsam ham paxtakor komandasi o'sha sovet davrida ham birinchi uchtalikka kirardi, adashmasam, butun sovet ittifoqi bo'yicha. Afsus, agar shularni nomi ham bir tarixda qolmaydigan bo'lsa, juda ham achinarli hol. Rashidjonning fikrlari Londondan. Endi mana Abdulla aka, yana siz bilan bog'lansak, o'sha qilinayotgan ishni yaxshi tarafiga ham qarasak-da, mana Kubanskaya, Dalnevostochnaya, Biyskaya, Predelnaya, Arxangelskaya, Zhemchuznaya, Anosova, Korobova, Vyborgskaya, Cherechnevaya, Garbunova degan ko'chalar bor ekanda, bularni mana Qushbegi, Imom at-Termiziy, Shohjahon, Solih Umarov, Botir Boboyev, Arslonbob, Ankara deb o'zgartirishibdi. Bu yaxshi emasmi endi? Nima deb o'ylaysiz? Abdulla aka, men bunga qo'shilaman. Bu yerda yaxshilik bor. Har bitta masalani alohida qarash kerakda. Bugungi kun uchun qulay bo'ladi deb tarixni o'zgartirish yaxshilikka olib kelmaydi. Mana Rashidjonning gapini eshitdingiz, o'sha Londonni misol qildi. Ya'ni muhofazakorlik zehniyati haqida gapirdi, konservativ zehniyat Rashidjon. Gapirdingiz. Ya'ni bu ham mana Abdulla aka ham shu fikrni aytayaptida. Balki o'sha eski zamonning alomatlari ham turgani ma'quldir. Nima deysiz, mana Lenin davri ham bo'lganku.
Men bilaman Berlinda Karl Marx'ning Engilsni haykali bor. Rashidjondan so'rasam-da men, yosh avlod vakili. Bir misol aytmoqchiman, biz yaqinda Qirg'izistonga bordik, Bishkekka, teatr festivaliga. Bizning turgan ko'chaning nomi Sovetskaya edi. Uning yonidagi bitta ko'chaning nomi Moskovskaya edi. Rashidjonning fikrlari edi, Rashid Shadat unga qo'shimcha qilib, mana biz o'tirgan Praga Chexiyada, Praga shahrida ham Toshkent ko'chasi bor, O'zbekiston ko'chasi bor. Bu ko'chalar o'sha Sovet paytida qo'yilgan. Sotsialistik lagerdagi O'zbekistonga hurmat yuzasidan bitta katta ko'chaning nomi Toshkent, bittasining nomi O'zbekiston deb qo'yilgan. Bu narsa almashtirilgani yo'q bugungi kunda. Toshkent bilan nima aloqamiz bor bizani, O'zbekiston bilan nima aloqamiz bor degan narsada o'zgartirilgani yo'q. Hatto odamlar eslaydi, mana shu O'zbekiston degan mamlakat bo'lgan, bir paytda do'st bo'lganmiz, bitta lagerda bo'lganmiz degan ma'noda eslash ham bor. Ya'ni bular tarixga bo'lgan voqea sifatida qaraladi-da. Mo'tabar opa, mana siz oramizda ancha yoshi katta odamsiz, Mo'tabar Ahmedova. Sizning fikringiz mana shu tarixni qanday qarash kerak masalan? Xohlasangiz, xohlamasangiz, bu bizani tarix o'zi, tarixi inkor etolmaymiz, chunki 70 yil biz shu yerda yashadik, 75 yil deyarli yashadik, to'g'rimi? Shu tarixi. Qana qilib biz o'rtada, demak, biz men avlod 75 ga chiqdim-ku, hozir 75 ga chiqayotgan bo'lsam, bu degan so'z men yo'q bo'lgan bo'laman de. Men yo'qman, mana avlodim yo'q bo'ladi. Shu davrda yashamagan hech kim yo'q. Qanaqadir mavhum bitta bo'shliqda bo'shliq paydo bo'lgan bo'ladi. Tarixi nomi qaytgani yaxshi. Masalan, Frunzeni olib tashlaganiga men juda qo'shilganman. Endi qarangda, bu yerda Frunze ketgani yaxshi, chunki u zulmkor bo'lgan, nimani betta qancha odamlarning boshini yegan Frunze. Buni yo'qotilgani yaxshi bo'ldi. O'sha bosmachilarga qarshi kurashishda ham boshqada ham Frunzani yo'li roli juda katta. Ana shuning uchun bunaqa nomlarni olib tashlashga men har doim roziman. Rahmat. Endi mana Mo'tabar opa, siz yana bitta masalani o'rtaga qo'ydingiz. Xulosa shunaqa chiqyaptiki, odatda shaharlarda bitta ko'chaning nomini almashtirib, shaharliklarning fikri inobatga olinishi kerak. Ya'ni referendumga o'xshagan bitta narsa o'tkazilishi kerak. Mo'tabar opa, siz toshkentliksiz. Abdulla aka, siz ham toshkentliksiz. Shu ma'noda, ya'ni nima uchun shaharliklarning fikri inobatga olinishi kerak emas bunaqa masalada? Men gapirib chiqmadim bu to'g'risida. Men bitta turibman-ku, o'zi komissiyada ishlayman, ammo shu bo'yicha bir og'iz gapirsa bo'lardi. So'rashmadan sizdan. So'rashmadan. Umuman bu to'g'risida umuman kerakli gazetalari orqali juda katta bir qancha oy muhokama qilinish kerak edi. Fikr mulohazalar, xalqni fikr mulohazalari hammasi hisobga olinishi kerak edi. Tarixga bir o'ylamasdan tegib bo'lmaydi. Har bittasi o'shaga manzil bo'lib qolgan, odamlar o'sha yer deganda shu manzilni aytganda o'sha yerni tushunadigan bo'lib qolgan. Hammasini ongida bir chalg'ish, qandaydir bir alati bir yo'qotish hosil bo'ladi. Shunday ekan, manzil nomlarni o'zgartirishda juda ehtiyotkorlik kerak. Va o'sha odamlarni nomini olib tashlab o'rniga bunday qo'yish degan shablon hech ham to'g'ri kelmaydi. Kim qanchalik daxldor bo'lsa, shunchalik o'sha nomlar ko'proq bo'lish kerak, lekin o'sha yerda yashayotganlarni izni bilan bo'lish kerak bu ishlar. Abdulla Abdurazoqov fikri edi. Endi Rashidjon, sizdan ham eshitsak, eshitirishimizni oxirida. Mana agar shunaqa komissiya tuzilsa, sizni bir teatr arbobi sifatida taklif qilishib, mana shu ro'yxatni aytishsa mana. Abror Hidoyatov, Abdulla Qahhor, Yetim Bobojonov, Mannon Uyg'ur, Nabi G'aniyevlarni, Hamza Umarovlarni olib tashlamoqchimiz ismini deysa, so'rashsa-da nima fikr bildirgan bo'lardingiz ya'ni? Bular o'sha o'zbek tarixida iz qoldirgan siymolarmi? Arziydimi bularni nomli ko'chaga qo'yish deb so'rashsa sizdan? Rahmat. Albatta, men birinchi o'rinda qarshi bo'lgan bo'lardim. Har holda boya aytib o'tgandek, bilasiz, bu ismlar siz, bu o'zbek teatrining gigantlari siz, bilmadim qanaqa bo'lar ekan. Albatta, kelayotgan avlodga o'shalarni bildirish haqiqatan ham bir shunaqa alomat yashab o'tgan, haqiqatan ham bir shunaqa revolyutsioner yashab o'tgan, u yaxshi ish qilganmi, yomon ish qilganmi? Shundan xabardor bo'lish kerak keyingi kelayotgan avlod. Boyagi savolingizga qaytadigan bo'lsam, albatta juda ham tishtirnog'im bilan yopishib olgan shu ko'chaning nomi saqlanib qolishiga. Eshitirishimiz nihoyasiga yetyapti. Bugungi eshitirish ishtirokchilariga, tinglovchilar nomidan rahmatlar aytaman. Rahmat hammaga. Bunga ilova sifatida, bugungi dasturga ilova sifatida, demak, O'zbekiston prezidenti 2011 yil oktyabr oyida imzo chekkan farmonda ko'chalar, prospekt va mahallalar, maydon va parklarga O'zbekiston tarixida chuqur iz qoldirgan buyuk siymolarni mustasno qilgan holda alohida shaxslar, ijtimoiy siyosiy arboblar nomini berish taqiqlangan.
odamlarni nomlari olib tashlanganini hisobga olsak, demak, Yo'ldosh Oximboyev, Akmal Ikromov, Sobir Rahimov, yoki mana Yetim Bobojonov, Abdulla Qahhor, Abror Hidoyatov, Anna Ahmatova, Nabig'aniyevlar, demak, O'zbekiston tarixida chuqur iz qoldirmagan degan qulata chiqadi, lekin bu ham bugunning gapi, ertaga balki o'zgarar. Shu ma'noda yaxshilikdan umid qilaylik. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar. Ko'chalar, ko'chalar oydin ko'chalar. Uncha ham go'zalsiz qaydin ko'chalar. Muhtaram tinglovchi, qurultoy eshitirishining navbatdagi soni bugungi dasturimizga yakun yasadi. Uni Pragadagi studiyadan men Hasanjon taqdim etdim. Yana havo to'lqinlarida uchar g'oyibona uchrashguncha sizlarga sog'lik, salomatlik, yurtga tinchlik tilab qolamiz. Xayr azizlar.